Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz, mana mototsiklga yangilik yaratdik. Xudo xolasa, ko'pchilik endi benzin qidirib ovora bo'lmaydi yoki benzin ko'p yoqayapti degan narsa bo'lmaydi. Mototsiklimizga gaz balon o'rnatilib boshlandi. Gaz balonimiz 100 talik gaz balon bemalol o'rnatib, dokumentalniy hamma narsasi bemalol benziningiz tugab qolsa yoki benzin quyishni xohlamasangiz, zapravkaga borib, mashina qatori gazni urib bemalol xohlagan joyga ketsa bo'ladi. Ana shu yangiligimiz radiatorli bo'ladi, motor qismlari garantiyalari beriladi. Viloyatlarga dastavka xizmatlari bor. Endi buni hozircha narxlari kelib chiqqani yo'q. Narxi xudo xolasa 2 kun 3 kunda kelib chiqadi. Bemalol o'sha gaz balon o'rnatib beramiz. Mototsikillarimiz sotuvga tayyor holatda hammasi. O'sha alt mototsiklimizga yangilik yaratilgan holat mana shu ko'rinishi. Bu 1,5 tonna yuk oladi. Kuzov razmerlari 1,40 ga 2 metrlik kuzov, 200 motor, radiatorli panelni tavshinalari bor. Narxi hali kelib chiqqani yo'q. Xudo xolasa narxini ham bir ikki kunda aytamiz. Gaz balonni datchiklarini ko'rsatib yuboring. Aka. Gaz balonimizga mana reduktorlar o'rnatilgan. Bemalol zapravkaga, metanga borib gazni urib, 200 davleniyani urib, xohlagan joyga borib kelsalaringiz bo'ladi. Albatta garantiyalar beriladi, dokumentalni hamma narsasi. Bundan tashqari mototsikllarimiz samasval, 5 samasval hamma turlardan sotuvga tayyor holatda turibdi. Qo'shcha balon, samasval variant, yakka balon yuk olishi 300 kilogramdan boshlanib 4 tonnagacha mana mototsikllarimiz hammasi sotuvga tayyor holatda. Optim olib sotamiz degan akalarimizga optim narxda ham qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Viloyatlarga dastavka xizmatlarimiz mavjud. Kelishilgan holda dastavka qilib yetkazib beramiz. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz kreditlar ochilgan, mahallada hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar. Tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan elektron kelish paroli olib tashlasalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Xudo xolasa, nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga.